Assalomu alaykum, qadrli Bahor ayyomi YouTube kanalini aziz muxlislari, obunachilari. Bugun ushbu kanal sahifasida bir she'rimizni o'qilgan holatdagi ikki misrasi e'lon qilindi. Bu she'r "Men dunyoga hammaga yoqqani kelganim yo'q" deb nomlanadi. Shu she'r haqida ozgina bir tushuntirish berib o'tmoqchi edim. Bu she'rni tug'ilishida shu Bahor ayyomi kanalini administratori, menga qadrdon aka Bahodir aka, endi Bahodir Yapon deymiz. Akamiz bilan birga gaplashib turganda shu mavzu tug'ilgan. Shunaqa she'r yozsak bo'lar ekan. Chunki dunyoda hammaga birday yoqish mumkin emasda degan bir ibora bo'lgandi oramizda. Shundan keyin shu she'rni yozishga jazm qildim. Bunga ham menimcha ancha vaqt o'tdi. Nihoyat Bahodir akam ikkalamiz o'sha o'ylagan, orzu qilgan o'sha she'rimiz dunyoga keldi. Qo'limizdan kelganicha yozdik. Shuni ikki misrasini hozir akam joylabdilar kanalga. Buning uchun judayam xursandman, rahmat aytaman. Bu she'rga qo'shiq qilinyapti. Xudo xohlasa, bir yaxshi bir san'atkor ustozimiz tomonidan. Xudo xohlasa, yaqin kunlarda shu qo'shiqni o'zini ham eshitib qolishlaring ehtimoli bor. Biz shunga harakat qilamiz. Demak, o'sha gap: men dunyoga hammaga yoqqani kelganim yo'q. Hamisha hammaga yoqimli bo'laylik. Hech kimga yomonlik qilishdan naf yo'q, foyda yo'q. Iloji boricha duoda bo'laylik, duo olaylik. Sog' bo'ling. Bahodir aka, Yapon akam, sizga ham omad tilayman. Ilohim sog' salomat bo'ling. Farg'onadan ukangiz shoir Bahrom Ismoil. Hammaga omad tilayman. Sog' bo'linglar. Rahmat e'tibor uchun.